Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan Freezy PUBG. Bolalar, bugun 14 mingga open case qilib ko'ramiz, nima tushishini ko'ramiz, bolalar. Hozir lekin 60 UC chiqarsak bo'ladi, lekin biz 60 UC chiqarmaymiz. Bolalar, oldindan aytib qo'yay, mani Telegram kanalimda tekinga promokodlar o'ynaydi, ya'ni tekinga keyslar o'ynaladi. O'sha tekinga keysdan yashiklar ocha olasizlar, UC chiqaza olishinglar ham mumkin. Xo'sh, bolalar, birinchi bo'lib qaysi anaqa ochamiz? Xo'sh, bolalar, qaniydi? Mana ikkita ochib ko'ramiz. Nima deysizlar? Mana shundan bitta omad sinab ko'ramiz. O'tgan videoda necha tushdi? 50 mi tushdi? Foydada bo'luvdi, adashmasam 50 foydada bo'lmadi. Xo'sh, mayli, давай, bolalar, ikkita ochib ko'ramiz. Nima tushar ekan? Давай, bismillah deb ikkitasini ochamiz. Так, 68. Вообще minus ketib qoldi. Xo'sh, endi boshqasini ochib ko'ramiz. Bitta aksessuari degani bor edi, o'shandan ochib ko'ramiz, bolalar. Yo'q, to'xtanglar hozir. Bulardan omad вообще bo'lmaydi. Xo'sh. Qaysi biri edi? Hozir to'xtab turinglar. Mana shu aksessuari degandan ochib ko'ramiz. Nechta 4taga yetarkanmi? Voy, hozir bitta narsa qilishni o'rgataman. Qaranglar. Tak, bo'ldi. Xo'sh, kesaga kiramiz, yana o'shanga qaytamiz. Hozir qarab turinglar. Endi 4taga minus bo'lib ketmasa bo'ldi. Xo'sh, tak. Biz 4ta hozir ochib ko'ramiz, nima tusharkan. Ishqilib minus ketib qolmasa bo'ldi. Faqat biz plyusga borishimiz kerak. Oldinga harakat. Bolalar, Telegram silkani profilda qoldir, Telegram silkani kommentariyada qoldiraman. Xo'sh, 3 ta 4 ta. Davay bolalar, sapyorga yana kiramiz, yana to'xtanglar hozir. Bitta narsani ko'rsataman. Voy! Keysga kiramiz, 3 tanini ochaveramiz. Ну mayli, hozir bu sapyor bizani hozir yomon minusga tiqib tashlaydi. Xo'sh, tak, qani bu endi qidirisham buni azobda boru, yomon asab buzadi mana shu. O'sha joyda qotib qolsa bo'lmaydimi? Xo'sh, qaniydi? Aksessuar. Vo, davay mana shuni ochib ko'ramiz bitta. Nima tushar ekan? Aksi kelibdi, 129 ta ekan. Kaska, kaska, kaska. Vumam hozir ko'ramiz. Mana shu kaskamidi? Yo'q. Mashmidi? Mashmidi? Tak, nechta bu? Voy, bolalar, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Voy. Tak, yana ikkitali ochib ko'ramizmi? Davay, bismillah deb ikkitali ochib ko'ramiz, nima tushar ekan? Хорош. Foydadamiz bolalar yana. Davay, ikkita ochib ko'ramiz. Davay, kamida irpa ber, mamush. Voy, nima tushdi? Kamida biza irpa chiqarib ketishimiz kerak bu yerdan. Iltimos, yaxshi narsa ber, yaxshi narsa. Nechta bu maska? 132 ta. Voy, yomon minus ketib qolibdi уже. 332 ta bolalar, вообще. To'xtanglar, 100 ni chiqazib olamiz. Oldindan 100 ni chiqazib olamiz. Bo'lmasa hozir вообще minus ketib qoladi. Вообще zo'r keys ekan. Xo'sh, VVC. Tak, bolalar, вообще omadli 100. 13 mingga hozir necha 100 olib ketamiz? Oppa. Xo'sh, teramiz 332. Mana 180 100, keyin 38 ta tangamiz qolyapti, bo'ldi. Xo'sh, mana 38 ta tangamiz qoldi. Endi bundan nima ochishimizni ko'ramiz. Tak, bo'ldi. Mana shunaqa keyslardan ochib turish kerak ekan, bo'ldi, tushundim. Уже ani aksessuaridan omadli ketib bo'ldi. Xo'sh, 38 taga nima tusharkan? Mana shundan давай bitta ochib ko'ramizmi, nima tusharkan? Xo'sh, так. Ketdi, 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 ketdi. Очки, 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 очки. Va 8 taga yomon minus ketib qoldi bu ham. Xo'sh, bizga Hamster Kombat kerak. Endi Hamster Kombatdan ham yaxshi narsalar tushadi. Hozir ochib ko'ramiz. O'zinglarni ko'zinglarni yonida. Так, qaniydi bu yerda endi очки, очки. Xo'sh, что тут tiqilib qoldi. Mayli. Voy, 27 taga mana bu yerdan ochsam bo'lar ekan-u. Mayli. Mana hamster. Hozir omadimizni sinab ko'ramiz, lekin mana maska tushsa вообще zo'r bo'lardi. Ну, baribir tushmaydi, bilamiz. Yomon minus ketib qoldi bu ham. Xo'sh, endi bu yoqga Crashdan ko'taramiz. Crashdan katta umidimiz bor. Xo'sh, biza nechida stop qilamiz? 3 ta stop qilamiz. Давай. O'zi avtomatik stop bo'ladi mana shuni 3 qilib qo'ysak. Так, stop. Telefon вообще qizib ketdi hozir. Так. Давай 3 gacham bor, 3 gacham. Давай, iltimos, 3 gacham, 3 gacham bor, 3 gacham bor, 3 gacham. Хорош. Давай ko'ramiz nechagacham. Yaxshi, to'rt qilmamiz bo'ldi. Так, endi o'zimiz stop qilamiz. Qaranglar. Xo'sh, nechida stop qilamiz? Давай 2 da stop qilamiz. Chunki hozir endi omad kelmasligi ham mumkin. To'xtanglar, o'zi mana bu yerda yaxshi narsa. Voy, 15x. Shu ko'rdinglarmi? Buldropni sekreti mana. Так, башня ga kiramiz. Xo'sh, mana shu ham нормальный. Так, qaranglar. Oppa. Давай, давай. Bo'ldi, bo'ldi, qaranglar, qaranglar. Yutdim. Bo'ldi, olamiz. Bo'ldi, bu yog'iga endi unaqa qilmaymiz, qaranglar. Oppa. Так, bu yog'iga. Так, sapyorga kiramiz, bo'ldi. Или to'xtanglar. Yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Так, sapyorga kiramiz. Bir. Oppa. Hozir. Баг bo'lyapti. Так, nima bu, nima? Хорош. Давай, sapyordan endi yaxshigina tanyop ketish kerak. Xo'sh. Так. Bolalar, stop qilib turamiz, chunki video вообще cho'zilib ketyapti. Xo'sh, bolalar, shunaqa qilib open case'imiz tugadi. Ko'rdinglar, 14 mingga 180 USD oldik. Hammanglarga xayr, bolalar. Kanalimizga obuna qo'yinglar, Telegramga ham.